Bu safar shunaqangi zo'r tovarlar bo'ladi, ulgurmaganlar armonda qoladi. Chunki Batinda ilk bora chegirmali aksiya. Issiqqina kapishonli 5 xil rangdagi hudilarimiz bor, narxi esa bor yo'g'i 99900 so'm. Har xil rangdagi ko'zli kurtkalarimiz bor, bularning narxi esa 139900 so'm. Qish mavsumi uchun mo'ljallangan yumshoqqina issiqqina vadalaskalarimiz 99900 so'mdan. Matosi qalingina jiletkalarimiz 139900 so'mdan. Kilo jinsi shimlarimiz 99900 so'mdan. Shu yerdagi barcha polsapochkalar 109900 so'mdan. Shu yerdagi barcha kalta va uzun etiklarga Magnit va Beruniy filiallarida 30% chegirma. Beruniy filialdagi barcha palto, shuba, kurtkalarga 20% chegirma. Shoshiling, chegirma 26 noyabrdan 2 dekabrgacha Beruniy va Magnit filiallarida bo'lib o'tadi. Unutmang, siz eng yaxshisiga loyiqsiz.